ro'mol o'ragan ota-onani ham maktab ichkarisiga kirishgizishga haqqimiz yo'q dedi. Birinchi savolimiz yana o'sha hijob masalasi, hurmatli respublikachilar. Yana o'sha savollar berishar, nima qilamiz, nima qilsak bo'ladi? Borsak taqiqlashyapti, yana ro'mol o'ramaysan, hijob kechasan deyapti degan savollar berishyapti. Demak, bunday qilamiz. Agar maktabga, yoki litseyga, yoki kollej, universitet, davlat ishxonalari, umuman qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, hijobni o'ramaysan deydigan bo'lsa va bunga asos sifatida 666 sonli qarorni ko'rsatadigan bo'lsa, javoblaringiz shundan iborat bo'ladi. Bu karar 2019 yıl iyun ayında Saida Mirziyoyeva hanımının tashabbuslari bilan bu qarorning majburiy formaga tegishli majburiy maktab formasiga tegishli qismi, tegishli bandining qonuniy kuchga kirishi 5 yilga kechiktirilgan. Buni o'zlari ham juda yaxshi. Ya'ni 2019 yildan 5 yilda hisoblaydigan bo'lsak, 2024 yilgacha bu qarorning majburiy forma qismi kuchga kirgani yo'q. Qonuniy kuchga ega emas u. Birinchisi shu javoblaringiz. Ikkinchisi, xo'p, u 666 sonli qarordan tashqari ichki tartibi bor maktab degan javobda aytishyaptikan ayrim o'qituvchilar. Ularga javob shuki, ichki tartibingizni ko'rsating deysizlar. Ichki tartibni ko'rsatsa, uni o'qinglar, uni kim tasdiqlagan? Qaysi idora? O'qib tanishib chiqing. Aynan ro'molda kelish mumkin emas degan joyi bormi yo'mi ko'rsatsin. Quruq gap bilan gaplashish yo'lda biz huquqiy demokratik davlatda yashaydigan bo'lsak, har birta gap qonun bilan, hujjat bilan asoslanishi kerak. Kim sizga nima savol yo javob bersa, qonuniy hujjat ber, asos ko'rsat, hujjat ko'rsat menga. Quruq gaping gap, topshiriq degan gap yo'q. Qonunda topshiriq degan narsa bo'lmaydi. U diktatura davrida, sovet davrida, kommunist partiya davrida kommunist partiyaning topshiriqlari bo'ladi. Yo'q, biz 4 yildan beri yangi O'zbekiston quryapmiz. Huquqiy demokratik davlat quryapmiz. Bu yerda faqat qonun haqida gap ketadi xolos. Konstitutsiya haqida gap ketadi. Va konstitutsiyadan ham qonunlarimizdan ham ustun kuchga ega bo'lgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis va Prezident tomonidan ratifikatsiya qilingan xalqaro shartnomalar, xalqaro konvensiyalar, xalqaro deklaratsiyalar haqida gap ketadi. Endi, demak, javoblaringizni tushunib olasiz, ko'rsatasan. Xo'p, aytaylik, ko'rsatdi ham deylik-a. O'sha Vazirlar Mahkamasining 666 sonli qarorini ko'rsatib olib yopishib oldi. Xo'p, tushunmayapti gapingiz. U kuchga kirmagan, siz ham qabul qilmayapti-a miyasi. Xo'p, unda aytaylik, seni gaping to'g'ri ham deylik, o'qituvchisining gapini yo maktab direktorining yoki litsey direktorining. Lekin majburiy ta'lim degan narsa bor. Umumiy boshlang'ich ta'lim va umumiy o'rta ta'lim majburiy hisoblanadi O'zbekistonda. Bu degani uni o'qitmayman, bolani o'qitmayman. Ro'mol o'rab kelgan bo'lsa, hijobni yechmaydigan bo'lsa, o'qitmayman deishga haqqi yo'q, sababi majburiy ta'lim. Demak, bunday paytda o'sha o'zlarining ichki tartiblarida ham o'zi yozilgan bo'ladiki, ro'mol o'ragan bo'lsa nima chora ko'r? Uni o'qishga kiritilmaydi degan joyni ko'rsatsin olmasam. Yo'q, o'qishga kirmaysan, maktabga kirmaysan, sinfxonaga kirmaysan, senga dars o'tmayman, sen darsga kirishga haqqing yo'q deydigan bo'lsa, ko'rsatsin. Yana haligi gap, qonun, tartib, nizom bo'lsa ko'rsatsin. Mana bu yerda yozilgan, hijob o'rab kelganlar o'qishga kiritilmaydi degan joyni ko'rsatsin. Xo'p, qonunni buzdingiz ham deylik. Hijobli ekansiz, bu qonunga zid ekan ularni fikricha aytaylik. Unda sizni darsga kiritilmaslik haqqi yo'q. U nima qilish kerak? O'qituvchini bu yerda qiladigan ishi sizga o'sha birinchi dars soatida, o'sha minutda siz xonada o'tirishingiz kerak. To'g'risiga direktorning xonasiga olib kirish, suhbatlashishga haqqi yo'q. Darsga kirasiz, o'tirasiz, to'liq o'sha bir kunda 5 soat, 6 soat darsingizni o'tasiz. Darsdan keyin sizni ota-onangiz chaqirishi mumkin. Chaqirib turib, mana bizni ichki tartibimizga yoki 666 sonli qaroriga garchi kuchga kirmagan bo'lsa ham biz unga rioya qilamiz, ro'mol o'rashga haqqi yo'q qizingizni deb ota-onangizni ogohlantiradi. Siz ota-onangizga tahdid qilishga yoki ayniqsa voyaga yetmagan bolaga yoki o'sha qizga, qizchalarimizga, o'quvchi qizlarimizga na tahdid qilishga, na qo'rqitishga, na boshqacha ko'rinishda ruhiy ta'zim o'tkazishga umuman o'qituvchilarda maktab ma'muriyatining haqqi yo'q. Biroq sen deb gapirishga haqqi yo'q bolaga. Demak, bunday paytda o'qituvchilarning qo'lidan keladigan ish bolani ota-onasini chaqirish xolos. Chaqiradi, uni ogohlantiradi. Qizingiz hijob bo'lib kelyapti, biz qonunlarimizga zid desa, sizning qonunlaringiz esa xalqaro qonunga zid deb javob berasiz. Haligi men aytgan deklaratsiya bor-ku, 1981 yil 25 noyabrdagi diniy asosdagi diskriminatsiyani va kamsitishlarni barcha turlarini tugatish to'g'risidagi xalqaro deklaratsiyaga asosan sizning mening qizimga hijob o'rashni taqiqlash to'g'risidagi talabingiz noto'g'ri. Qonunga zid. U qonun, xalqaro qonunlar mavjud konstitutsiyamizdan ham, sizning 666 sonli qaroringizdan ham yuqori turadi. Normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunning 16 moddasi asosan, yuqori turuvchi qonun bilan quyi turuvchi qonun hujjatlari o'rtasida zidlik paydo bo'lsa, demak, qaysinisi kuchga ega bo'ladi? Yuqori turuvchisi kuchga ega bo'ladi. Hech qachon Vazirlar Mahkamasining 666 sonli qarori konstitutsiyadan ham
üstün emas, xalqaro qonunlardan umuman üstün emas. Endi qonunlar shunaqa. Endi o'qituvchi qurg'ur endi u qonunni tushunmasa, qarorni tushunmasa, xalqaro deklaratsiyani tushunmaydigan odam bo'ladigan bo'lsa, uni ustidan nima qilasiz? Prokurorga ariza berasiz. Bu o'z vazifasini suiiste'mol qilyapti o'qituvchi. Mansab vakolatini suiiste'mol qilyapti direktor yoki zam direktor yoki zavuch, ya'ni o'sha o'quvchilari mudiri. U mansabdor shaxs. Bunga nisbatan jinoyat kodeksining 206 moddasidan chora ko'rish so'rayman. Jinoyat qo'zg'atish so'rayman deb ariza berasiz. Bundan tashqari, meni diniy huquqlarimni diskriminatsiya qilganligi uchun ham alohida jinoyat kodeksining tegishli moddalaridan jinoyat qo'zg'atish so'rayman deb ariza berasiz. Chunki u vakolat doirasidan chetga chiqyapti. U sizning qizingizni darsga kiritmaslikka haqqi yo'q. Uni boshdan ro'molini majburan yechib olishga umuman haqqi yo'q. O'tgan safar aytdim, majburlov faqat sudga tegishli. Demak, buni ham tushunmaydigan bo'lsa nima qilamiz? Prokurorga ariza beramiz. Endi prokuror arizangizni oldi chora ko'rmadi deydiga. Chora ko'rmaydigan bo'lsa, prokurorning ustidan yuqori prokurorga, bosh prokurorga, viloyat prokurorga ariza beriladi. Ularda o'zi ichki xavfsizlik inspeksiyasi bor. Agar prokuror ham ro'molni yechasan deydigan bo'lsa, ichki xavfsizlik inspeksiyasi ariza beradi. Yo'q, sizning arizangizni rad qiladigan bo'lsa, yuqori prokurorga shu arizamni noto'g'ri rad qildim deb ariza berasiz va parallel ravishda ma'muriy sudga ham prokurorni berasiz sudga, ham maktab ma'muriyatini berasiz. Da'vo arizangizni men da'vo arizamni namunasini ilova qilganman-ku Facebook'da va Telegram kanalimizda. Ana o'sha yerga aytaylik Chinoz tumani prokurorini ham qo'shib qo'yasiz yoki prokuraturani xodimini. Umuman o'sha tuman prokuraturasini yozib qo'ysangiz ham bo'ladi javobgarlar qatoriga. Maktab ma'muriyatidan tashqari tuman prokurorini javobgarlar qatoriga qo'shasiz. Tuman prokuraturasini manzilini yozib qo'ysangiz bo'ldi. Endi sudga nafaqat o'qituvchi, prokuror ham qatnashishi kerak. Sud prokurorga chaqiruv qog'ozini berish kerak. Sudga keling marhamat qiling deb. Bermaslikka haqqi yo'q. Arizani qabul qilmasiga yana haqqi yo'q. Masalan, o'tgan yili men sudga berganimda 2019 yilda arizamni bir kun qabul qilmadi, ikki kun qabul qilmadi, uch kun qabul qilmadi, cho'zdi. Oxiri men uni sudan Toshkent shahar sudiga berdim. Men Shayxon Tohir tuman ma'muriy sudining qarorimizdan. Toshkent shahar ma'muriy sudi Shayxon Tohir tuman ma'muriy sudining qarorini bekor qildi va meni arizamni ish yuritishga qabul qildi. Men yerda 5 ta idoralarni javobgar ko'rsatganman. Din ishlari qo'mitasini, Islom akademiyasini, Islom akademiyasi qo'shilgan litseyni, oliy o'rta maxsus ta'lim vazirini, yana kimdi? Jami 5 ta edi ularni. Ha, O'zbekiston musulmonlar idorasini, chunki Islom akademiyasining ta'sisi ekanligi sababli, muassisi ekanligi sababli. Siz ham tushunyapsizmi? Hujum bo'lganda 2 ta 3 tasini berasiz. Maktab ma'muriyati, tuman prokurori, maktab direktorini kelsa alohida ko'rsating, zavuchini alohida ko'rsating, ikkalasini ham sudga chaqirtiring. Nima uchun bittasi kelib sudda bitta yurish kerak? Ular sizni huquqingizni buzdi, maktabga kiritmadimi? Endi sudga borib isbotlab bersin. Sudma-sud yursin, sudga ishini tezda kutsin. Hali sud chaqiradi-yu, sirasi ko'rib qo'ymaydi. Ular ham sudma-sud yurish qanaqaligini ko'rish kerak-da. Maktab direktori ham, zavuchi ham, o'qituvchisi ham, boshqasi ham. Prokuror ham, agar siz arizangizga chora ko'rmasa. Prokurorlar qonunlarni juda yaxshi bergan xodimlar. Ular xalqaro qonun nimaligini ham juda yaxshi bilishadi. Xalqaro qonunlar konstitutsiyadan ham, Vazirlar Mahkamasi qaroridan ham ustun ekanligini eng yaxshi biladiganlar bular prokurorlar. Ular agar ular bilib turib qonunni aniq va bir xilda ijro qilishini ta'minlash lozim bo'lgan prokuror ham qonunni ijrosini ta'minlamaydigan bo'lsa, baribir sudga berasiz. Shuning uchun sudga berishdan qo'rqmaylik. Har qanday nizolarni sudda, sud orqali hal qilaylik. Har qanaqangi muammoni sud orqali hal qilishga o'rganaylik. Sudga beribdi degani osmon uzilib yerga tushib turgani ham emas o'zi aslida. Baribir bir nizo. Ular undoq deyapti, biz bundoq deyapmiz. Nuqtani kim qo'yadi? Sud qo'yadi. Ikkala tarafni ham vajini eshitadi, qarorni chiqaradi. Sud qaroridan norozimisiz tuman sudidan? Viloyat sudidan. Viloyat yoki shahar sudiga chiqamiz. Ha, Toshkent shahri bo'lsa, tuman qarorini bo'lsa, shaharga chiqamiz. Shahar ham ko'rmadimi, oliy sudga chiqamiz. Oliy sud ham ko'rmadimi? Endi qayerga chiqamiz? Xalqaro sudga chiqamiz. Endi savol berishlaringiz mumkin. Siz o'zingizdan o'tkazib sudlashganingizda nima xalqaro sudga chiqmadingiz degan savol berish mumkin. Bu yerda meni qizimni da'vo arizamiz bo'yicha meni qizimni ro'molini ular yecha olmagan. Litsey direktorlari qolgan qizlarni senlar ro'molingni yech, Nozima sen o'tib ketaver. Nimaga buni ro'molni yechmaysizsa, bir sudga bergan dadasi deb o'tkazib yuborish o'rardi. Yecha olmagan. Shu sababli ham biz xalqaro sudga arizamni jo'natganman. Menga javob keldiki, qizingizni o'qishdan haydadimi? Qizingizga jarima soldimi? Uni huquqlari jiddiy buzilgan bo'lsagina men arizangizni qabul qilaman degan menga javob xati kelgan. Xalqaro sudda men uni e'lon qilmaganman. Endi Luizani masalasi bo'lishi mumkin. Luizanikini haydagandi-ku deyishingiz mumkin. Endi Luizani masalasiga o'zi javob beradi. Men uni oliy sudga chaqirib borganman. Undan u yog'iga o'zi chiqishi kerak edi. Chunki men advokatman. Menga topshiriq bo'lsa bajaraman. O'zimning ishim bo'yicha mana shu ya'ni. Endi menga savol berishyaptiki, o'zi sudlashib chiqqanlar bormi hujjat bo'yicha? Bor. Toshkentdagi sharqshunoslik institutini talabasi bo'lmuş bir qizimiz 2006 yilda adashmasam u qizimizni o'qishdan haydashgan o'shanda u kishi xalqaro sudgacha borgan va uni o'qishga tiklashgan. Bu o'sha
sobiq prezident Islom Karimov davridagi bo'lgan voqea. Chunki kuchli diktatura davrida ham bu qiz qo'rqmasdan xalqaro sudgacha borgan, bora olgan. Men sizlardan mana shu qizdan o'rnak olishlaringni yoki Luizadan ham o'rnak olishlaringni so'rayman. O'sha qiz ham qo'rqmasdan sudga bera olgan. Ko'p akademiya Islom Karimov qizlari sudga bera olmadi, otasi qo'ymadi, onasi qo'ymadi, o'zlari qo'rqdi, boshqa bo'ldi. Shuning uchun sizlarga o'rnak bor, ijobiy prezident bor. Bu iş sudda yutilgan, xalqaro sudda yutib chiqilgan. Shuning uchun o'sha shaxsnomali qizimizni o'qishga tiklanganligi siz uchun eng katta yutuq, biz uchun eng katta yutuq va biz uni sudlarda xalqaro sudda yutib chiqishimizni isboti mana shu. Xudo xohlasa men unga 200% ishonaman. Agar oxirgacha olib boradigan bo'lsak bu ishni albatta yutib chiqamiz. Shuning uchun hech qo'rqmanglar. Biz qonunan haqmiz va oxirgacha olib borishimiz kerak. Sizlardan iltimosim ham, talabim ham shu.